karbon kislotalarning sistematik nomenklaturadagi nomlanishini ko'ramiz va bu nomlanish juda ham oson agarda bizda mana bunday ko'rinishda modda bor bo'lsa demak karbon kislota biz shunchaki mana shu yerdagi uglerodlar sonini sanaymiz aslida siz eng uzun zanjirni aniqlashingiz kerak va bu zanjirda albatta mana bu karbon kislota qismi ya'ni karboksil guruh joylashishi shart bizda bittagina zanjir bo'lganligi uchun men mana shu zanjir uglerodlar sonini sanadim ular to'rttani tashkil etyapti va mana shu to'rtta uglerodga to'g'ri keladigan alkan nomini yozaman alkan nomi demak bu yerga yozishim kerak bu tan bu tan va shundan so'ng qo'shbog'lar bormi yoki yo'qmi shunga qarayman qo'shbog' yo'q bo'lsa albatta butan nomi qoladi agar qo'shbog' bo'lsa an qo'shimchasini ga almashtirishim kerak endi qo'shbog'lar yo'q butan deb nomladim va karbon kislota ekanligini ko'rsatish uchun shunchaki kislota so'zini qo'shib qo'yaman demak ki, butan kislota tushunarlia uglerodlar sonini sanaymiz qo'shbog'lar bormi yoki yo'qmi qaraymiz va bundan so'ng mana shu uglerodlar soniga to'g'ri keladigan alkan nomini yozib kislota so'zini qo'shib qo'yamiz bo'ldi masalan boshqa bir moddani ko'raylik tasavvur qilaylik bu holatda halette... mana bunday ko'rinishga egamiz va bu yerda karboksil guruh joylashgan mayli mana bu yerga ham bitta metil guruhni qo'shib qo'yaylik va bu moddani nomlaymiz eng uzun zanjir qaysi albatta mana e bu zanjir demak ikkita uchta to'rtta beshta oltita uglerodga egamiz bu zanjirda karboksil guruh joylashgan demak biz mana shu zanjirni asosiy zanjir sifatida olamiz gex demak, gexan, azshin, va nomlashda geks asosidan foydalanamiz qo'sh bog'lari yo'qmi demak geksan deb yozishim mumkin geksan va karboksil guruh borligi uchun kislota deb yozaman kislota albatta bu moddani biz geksan kislota deb nomlab yakunlab qo'ya olmaymiz chunki bizda metil guruh bor va endi mana shu holatda biz raqamlashni ko'rishimiz kerak agarda sizda karboksil guruh bor bo'lsa bu guruh deyarli doim birinchi uglerodda joylashadi chunki boshqa uglerodga biz uni qo'ya olmaymiz mana bu yerda demak biz birinchi uglerodni yozamiz bu yerga ikki bu yerga uch bu yerga to'rt bu yerga besh bu yerga olti har doim karboksil guruh birinchi uglerodda joylashganligi uchun ham hech qachon masalan geksan bir kislota yoki bo'lmasa geksan ikki kislota deb aytilmaydi karboksil guruh organik kimyodagi eng ustuvor guruhlardan biri hisoblanadi demak karboksil guruh bormi u turgan uglerod birinchi uglerod bo'laveradi uchinchi uglerodda ko'rib turibmiz metil guruh bor shuning uchun ham men endi bu yerga uch metil deb yozib qo'yishim kerak uch metil demak bizning moddamiz uch metil geksan kislota deb nomlanar ekan biroz murakkabroq moddani ko'ramiz masalan bizda uglerodlar soni biroz ko'proq bo'lsin mana bunday mana bunday ko'rinishda qo'shbog' bormi yoki yo'qmi shunga ham qarashimiz kerak tasavvur qilaylik bizda qo'shbog' bor mana bu yerda qo'shbog' joylashgan va shu moddani nomlashimiz kerak bu holatda yana bir bor eng uzun zanjirni aniqlayman o'zi bittagina zanjir bor demak mana shu zanjirdagi uglerodlar sonini sanab chiqishim kerak raqamlash orqali uglerod sonini ham sanasak bo'laveradi masalan men man erde, raqamını, mana shu yerda karboksil guruhiga bir raqamini mana bu yerga ikki bu yerga uch bu yerga to'rt besh olti yetti deb raqamlayman demak yettita de uglerodimiz bor ekan bu degani bizning moddamiz gept asosini oladi ya'ni moddaga gept asosini beraman va endi geptan kislota deya olmayman chunki bizda qo'sh bog' bor shuning uchun nima deyishim kerak gepten deb nomlashim kerak va kislota so'zini yozmay turaman e'tibor bering nima uchun kislota so'zini yozmayapman chunki biz hali qo'shbog' joyini ko'rsatmadik va men qo'shbog'ning joylashuvini ko'rsataman n qo'shimchasini qo'shdim alken ekanligi uchun va shuning uchun ham endi men mana shu n ning joyini ya'ni uchinchi uglerodda joylashganligini ko'rsatishim kerak gepten uch deb yozishim kerak va shundan so'nggina kislota so'zini yozishim mumkin demak gepten uch kislota mana shu ko'rinishda va biz bu moddani biroz boshqacha ham nomlashimiz mumkin ya'ni mana bu uch sonini molekulaning nomi o'rtasiga kirgizishimiz mumkin masalan bu holatda nomlanish gept 3 n 3 n ko'rinishini oladi va shundan so'ng kislota qismini yozib qo'yishim mumkin kislota mana shunday ammo biz hali ham mana bu nomlashni yakunlamadik chunki bizda mana bu yerda ikkita vodorod atomi bor bu yerda ham bu yerda ham to'g'rimi bu degani mana bu qo'shbog' aniq bir konfiguratsiyaga ega mana shu moddani biroz boshqacharoq ko'rinishda ifodalab olsam masalan mana bu qismni qandaydir alkil guruh deb belgilasam va mana bu qismni ham qandaydir alkil guruh deb belgilaydigan bo'lsam unda bizning moddamiz ko'rinishi qanday bo'ladi demak uchinchi va to'rtinchi uglerodlarni qo'shbog' bor mana shu yerga bitta alkil guruhni joylashtiraman masalan r guruhni va bitta vodorodni chizishim kerak bitta vodorodni bundan tashqari pastda ham bitta vodorod bor va mana bu yerda r er shtrix guruh bor r er shtrix guruh mana bu guruh bizda r er shtrix bo'ldi va bu qism bizda r er guruh bo'ldi endi agarda qoshia o'rtasidan chiziq o'tkazadigan bo'lsam mana bu ko'rinishda ikkita alkil guruhlar yoki bo'lmasa ikkita vodorodlar turli xil tomonda joylashgan bunday ko'rinishni biz trans deb nomlar edik demak trans deb nomlashi mumkin trans shu tufayli ham bizning moddamiz nomi endi trans gepten uch kislota yoki bo'lmasa trans gept uch n kislota bo'ladi